Ertalab turib hojamlar erimishga kuzatdim. Bugun kursdoshlarim bilan ko'rishim kerak edi. Xursandman, vanilani to'ldirib, tayyorgarlik ko'rib, sochlarimni uxlatga qilib ko'rishaman dedim. Qopqog'ini shunday yopdim, pish etib suv ochdim. Oyjon dasturxon ustiga klyonka artib qo'ygin dedilar. Mana shunda kirmoshni yetib qordim. Kir bo'pti, mayli, bo'vuradi dedimda. Shunda prishepkani qistirib, vannaga cho'milishga kirib ketdim. Chiqishimda yelkamga ortib vannaga kiryapman. To'xtadim. O'zicha hamma vannasiga pinkeli qilib istora oladi dedimda. Shkafni ochib, o'tni qidirdim. Kabritda, Aprel, Ariel. Men donoqchi kin narsa yo'qligiga amin bo'ldim. O'ylanib turdim, nima qilsam ekan deb. Birdaniga ishlam kallab ketdi. Shiqil bo'lsin deydi dedim. Shunda kelib shkaf otsam, uf, turgan ekan. Endi layklarim ko'p bo'ladi. Doma storogo paftarit zaprishino. Umrimda birinchi marta vanna to'ldirib cho'milayotganim uchun spasatsiyalni balonlarimni taqib oldim. Uyda Muhammaddan boshqa hech kim yo'q. Cho'kib ketsam, meni kim qutqaradi? Instagramga qo'ysam erim haydab boradi, o'shancha ham o'rtoqlarimga Telegramdan video qilib ko'pida cho'milayotganimni maqtandim. Sochimdan ko'p oshig'im, sen bo'lmasang boshqasi deb sochlarimni uxlatga qilishib boshladim. Bugun ham uxlatga qildim. Uylarni birma-bir ko'zdan kechirdim. Ojon xonasi toza, o'zim xonam toza, zal toza, tualet toza, vanna toza. Nima ismidan chiqdi? Ha, ojon kirlarini yuvdim aytgancha. Ojon kelib kirmoshnani yoqsalar kirlarimni yubdi deb 20 gram turgan bo'lsa, o'zinikini 2 soatli, menikini 20 gramni yubdi dedi masalan deb kirmoshnani 2 soat 52 minutga qo'yib kirlarni yoyishga oldim. Ne ko'z bilan qaramayki, yuvgan klonkam yerga tushib ketibdi. Ye prishepka bo'lgan sani dedim de alamimdan kofe damlab. Kinimcha kofe ichdim. Yo'q, qoshiq ham ko'zimga kirib ketdi. Oyjon bilmay qo'ya qolsalar deb ikki oyog'imni qo'limga olib pastga tushib shuna qarasam klyonka yo'q. Ey, nima bo'lsa bo'ldi dedim de shuna jahl qilib oyog'imni kiyib ketdim. Uf, xudoga shukr, mana nihoyat uydan chiqdim dedim de nimadir esimdan chiqib qoldimi desam, Muhammad uyda qolib ketibdi. Uyga qaytib kirib, tez-tez Muhammadni kiyintirdim. Bilasizlarmi, TikTokda mana mana shunaqa qilishadi-yu. Tipi o'zimcha shunaqa bin nimalar qildim de. Oxirida o'g'limni otmoqchi edim ki, ey qo'y, jalka bola dedim de Muhammadni otmadim. Aytilgan manzilga yetib keldim. Kursdoshlarim ancha qaribdi deb o'zimga o'zim aytdim. Qonim ochib ketdi, ularni kutib o'tiraman dedim. Olivia bilan non zakaz qildim. Olivia 1 tenga qimmat ekan, lekin bla-blaga o'xshab 20 ming narx qo'yib qo'shibdi. To'ymadim, men o'zi shunaqaman. Birinchi pervi, keyin второй yetaman. A, o'zimga ham sig'imay qoldi borib. Keyin frikadelkini ichdim, u ham sho'r ekan. Eh, kelganimga ham 1 soat bo'pti. Mayli endi ulushni turtib olaylik deyman. Menga o'xshab qari qiz bo'lib yerga tegmagan deb o'zim o'tdimda. Bitta qiyma shashli bilan bitta tovuq shashlini maza qilib yeb oldim. Kelganingacha ham shotni yo'q foraman deb. Ne yemayapsan? Siz dietadaman deb aytaman. Ton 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 ton. Menga qaralaring, kelish niyatlaring bormi o'zi? Chinnimisan? Bugun 24 masu.